Bozga. Olimlar assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz, aziz zoyaqinda bizani ko'rib turayotgan barcha homiylarimiz. Mana biz YouTube kanali orqali olochi.uz'dan mehr qullar uzataylik loyihasi orqali rahmat Oybekni sharoitini YouTube kanali orqali yoritgan edik. Video murojaat qilib, video murojaatimiz inobatsiz qolmadi. Mana hokimiyatdan, xalq ta'limidan, tibbiyotdan kelib yordam qilamiz deyishib va'da qilishgan ekan. Biz umid qilib qolamiz. Hozir biz Shahrisabz shahridagi bir guruh homiy akaxonlarimizning homiylik yordamini olib keldik. Rahmat Oybekka. Aravacha ta'lim olishga kerakli jihozlarni, oziq-ovqat homiylik yordamlarini olib keldik. Buning uchun biz barcha uzoq yaqindan yordam berayotgan homiylarga o'zimizni cheksiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'z manfaatidan xalq manfaatini ustun qo'yuvchi mana shunday jonkuyar homiylarimiz bor ekanki, mehrga muhtoj bo'lgan insonlarimiz, mehr muruvvatga muhtoj bo'lgan bolajonlarimiz mehr muruvvatdan chetda qolmaydi degan umiddamiz. O'zbekiston nogironlar jamiyati Qashqadaryo viloyati Shahrisabz kitob yakkabog' hududiy bo'limi raisi Mavjuda Xudoyorova. Bunga biriktirilgan vrachi bor ekan. Hozir Suvada mana o'zlaringizni qovupadan. Faqat patronaj xizmati keldi. Kim edi u kishi, tanishtirma. 90 ismlari kim ekan? Ismlari kim ekan? Ayol kishi ekan. Kelavrachlaringiz.
ki yordam beraman. Apa nima olib kelishgan, ne bir patol o'rganadi. Yordam bersa aytdi. U mahallankilar nima deyshti ular? Mahallankilar shu anaqa qilib, yoshlar daftariga kiritib, anaqa ketdi. Bularchi ta'limdan keldim, xalq ta'limidan keldim, rayonadan. Nimaga? Maktab tomonidan. Rasmga rasm chizdirishib, nimalarni rayonaga topshir degan javob kelsa, agar maxsus maktab bo'lsa berasizmi dedi. Men aytdim, beramiz maxsus maktab bo'lsa ham, qonar o'rganadi. Endi hozir ana qilsa keyin o'ziga ham qiyin bo'ladi-da. Sal biror yo'nalishga yo'naltirsa shunday bo'ladi. Hech narsa texnika o'rgana yo'q keyin ana qiladigan bo'ladi. Qiziqishiga qarab turmay yo'naltir qilish kerak. Bu operatsiya nima bo'ldi buniki? Uncha ana doktorlar ko'rsatganmiz bu. Rossiyaga mi bo'lganmiz? Samarqandga olib bordik, Toshkentga olib bordik. O'sha anaga operatsiya qildiramiz deganimga qisqa bo'lmaydimi deb o'sha hozir anaga qurbon farzandga bo'lganmizga ixtiyorlari bo'lmaydi deb katta vrachlardan so'raganmiz yo'q-da, faqat nimalardan so'radik. Ixtiyorlash mumkin emas edi. Boshqa joyda ko'rsatganmiz yo'q-da. Rossiyaga olib borib kelinglar. Yo'q. Retsept deganda, Rossiyaga bo'lgan paytimiz. Nima bosh bo'yichami? Ha, ne bilmas. Cha nervda. Cha Rossiyaga bo'lgan paytimiz yaxshi, emaklab o'tiradigan, emaklaydigan bo'ldi. Olib nima emaklamaydigan. Suv ham ichmaydi. Idishdan ham ichmaydi. Yurug'imiz qiyda. Ha, o'sha og'zimiz bilan beradik suv ham. Noch. Og'zim bilan berib, anaqa idishdan ham ichmaydi. Qoshiq bilan ham ichmaydi. Hozir necha yosh yana qaytib so'rayman. 12 yosh, ammo bilmaganlar uchun yangi kelayotganlar uchun so'rayman. Hozir 12 yoshda ismi Oydin. 6 yoshidan bilib qolizlarmi deysizlar bo'lganligini? 6 yoshiga yetishdimgacha rosa davolatdingda. Qayerga nuqta xabartanga ham nevrit bo'yicha davolatdingiz? Keyin Toshkentga olib bordingiz. Rossiyaga olib bordingiz. Do'stga orqasi bo'lsa kerak. Lekin ikkita tilmaydi. Ana, yozchi endi. Oybek yoz. Urg'atish kerak, ta'limdan qolmaslik kerak. Ta'lim ikkita ukasi bor, ha? Bular necha yoshda? Qarari? Bu 7 yosh, bu 5 yosh. Maktab boryaptimi bu?
Kas? İyini koyasın lan. Kime mi bitti? Tüküm namoz o'qisan, ha? Xudo deysan-ku, ha? Xudo deyaman, biz ham banda. Salom beringlar dedi, salom beramiz o'g'illarga. Ha, namoz o'qisan, ha? Nima qilib namoz o'qisan? Qanday o'qisan? Namoz o'qishing kerak. Namoz o'qishni hozir sizga bitta telefon nomer aytaman. Kecha o'sha kelingiz aytib qoldi, ishxonasidan tayyor Toshkent bo'lgan ekan. Shunday miyasi o'simtasi bor ekan, bitta Germaniyadan kelgan doktor. Sinov maqsadida operatsiya qilgan ekan, tavakkali. O'sha yaxshi chiqibdi. Yurib ketibdi hamma anolari joyiga bo'libdi-da. O'shalar adresini olib beraman, sizga telefon qilib aytaman. Bir harakat qilib surishtirib, olib borish harakatini ko'rasizlar. Agar nima deydi? Ajabmas, agar yaxshi tuzalib ketib qolsa. Sen qaratdi o'sha 2 yil 3 yil oldin ham o'sha G'ulomjon servisi maska davolatganimizda botiksni olib ketdik-da, $200 ekan. Olib ketdik, $600 davolam chiqdi-da. Yana olishimiz kerak, otadan keyin iloj bo'lmadi-da. Endi bular ham kasal bo'lar, bularga ham anoqashimiz kerak, imkon qilib berishim kerak-da, endi bitta maska bular ham. Oyog'idan olyapti-da, yana olib berishga nomiz yetmadi-da. Olib ketdik, $600 davolam chiqqanmiz o'sha yerga-da. Tegilmagin. Maktablariga anoqsiyam maylichida ham. Shu masalan oyoq kiyim tikadigan bo'ladi. Texnika o'rgangan bo'ladi. Ittaman bizlardan to'g'ri o'tsa qiyinda. Shuncha qilgan mehnatim. Rahmat. O'qiganlaringizga xudo to'ldirsin. Rahmat hammalarga. Amin. O'g'ling sog'ayib ketsin, xudo jon. Mana shu sahovat bergan mana shu uchala o'g'limizga ham kattakon rahmat. Akalaring umri uzoq bo'lsin, ishi o'ngidan kelsin, martabasi mundan-da ziyoda bo'lsin. Shu ishlaringdan kirib kelgan shu videochi qamizda ham, Mavjudaxonning ham umrlari uzoq bo'lsin. Seni o'ylab shu yigit xursand bo'lsin bizadan deb mana qo'l ochib turgan hamma insonlarda umri uzoq bo'lsin.
Kelamnish kelgan akalaringa kattakon rahmat. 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 Rahmat.